Joriy yilning 22 yanvar kuni tun soat 00:30 lar chamasi Surxondaryo viloyati Boysun tumani hududida joylashgan Darband muntazam yo'l patrul xizmati maskanida xizmatga jalb etilgan yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan to'xtatilgan Cobalt rusumli transport vositasini tekshirilganda 160 dona gugurt qutisiga o'ralgan jami og'irligi 1 kilogram 292 gram bo'lgan giyohvandlik moddasi aniqlandi. Yapşundaki vilayetning Deno tumanidan Toshkent shahri tomon harakatlanib borayotgan Cobalt avtomashinasi to'xtatilib, haydovchisiga o'z vaqtida to'lanmagan jarimalari mavjudligi xodim tomonidan tushuntirilayotgan vaqtda avtomashina salonida yo'lovchi sifatida harakatlanib ketayotgan shaxs o'zining shubhali harakatlari bilan inspektorlar e'tiborini tortadi. Shu sababli transport vositasi va undagi yuklar tashqi ko'zdan kechirilganida gumonlanuvchi Deno tumanida yashovchi 1995-yilda tug'ilgan shaxsga tegishli bo'lgan bir nechta yelim paketga o'ralgan ashyolar e'tiborini tortadi. Xolislar ishtirokida ochib ko'rilganida o'tkir hidli giyohvand moddalarga o'xshash o'simlik qurutmasi borligi oshkor bo'ldi. Ashyoviy dalillar xolislar ishtirokida hujjatlashtirilib, Boysun tumani ichki ishlar bo'limiga topshirildi. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda.